Ahvol qoniqarli emas. Kim javob beradi bunga? Odam balki non yemas, lekin til kerak unga. Qani til? Ah! Til qani? Ya, виноват bitta manmi? Виноват? Aybdorsan, ha? Miyangni ahvoliga sani o'z tilingni aynitgan. Hozir hamma unutgan eskicha gapirishni. O'z tilingda so'zlashish eskicha gapirishmi? O'z senday badburutni. Bo'ldi, успокоиться qilinglar. Tinchlaninglar bo'ladi. A shu дружный bo'linglar. Do'stona desa o'ladi. O'zi nima problema? Muammo demoqchisan-da. Какая разница bunda? Muammoying ana shunda. Farqi judayam katta. Чисто gapirish kerakmi shunda? Toza gapir. Albatta. Tilni o'lasi qilding. Betafakkur ablahlar. Mani aloqam yo'q вообще. Umuman aloqang yo'q, a? Tilga отношение m yaxshi. Munosabatim deng, tog'a. Bularni dimog'i chog'da. Til o'lib ketmaydimi? Nomard, ertan qusuring avlodga yuqmaydimi? Bu masala keksa, yosh, hammamizga daxldor. Ona tili oldida har insonni burchi bor. Ahvol judayam abgor. Hozir yangi qonun bor. Reklamlar to'g'risida. Lekin amal qilish yo'q. Uflama. To'g'risida. Bittasi e'lon yozibdi. Maktabni to'g'risida. Nimamish? Soch ekamiz. Soch bo'ladi, betamiz. Kabobmas, qabob ekan. Savodam savod ekan. Shahobcha, mehmonxona. Shoxobcha, mehmonxona. Meh, meh. Yumshoq bo'ladi, hesi. Hali egasi kelsin. Man bo'laman egasi. Ye, shundoqmi? Abu qanaqasi? Savodni qurt yeganmi? To'g'rilab qo'ying, akasi. Xato qildingmi, tuzat. Bu imloviy xatolar yoshlar ongini buzar. Qani anavi erkin bozor? She'rda 100 ta so'z yozsa, 85 ta xato bor. Kelmadimi? Kelsa aytib qo'yinglar. Latincha yozishni o'rgansin. Qo'limga tushmasin, zinhor. Okey, time out qilaylik, ustoz. Mana u nima deyapti? Inglizcha gapiryapti. Tanaffus so'rayapti. Sorry, lunch time bo'lyapti. Coffee break qilaylik bo'pti. Uyingda qilasan, o'tir. Gapirsang to'g'ri gapir. Tilni atala qilmasdan. Pardon. Til bilishni nimasi yomon? Til bilish yaxshi, ammo aralashtirganing zamon xuddi suv bilan qaymoq chatishganday bo'ladi. Suv bilan qaymoq нормальный. О, конечно, нормальный. Farosatingga hammayni. Til senlarga ermaymi? Omonulla Madayev o'tib ketdi. Odam qilolmay senlarni. Qon bosimim oshdi. Давление mi? Boshlandi yana. Telefon qil больница ga. Qo'ng'iroq, kasalxona. A ko'p переживать qilmang. Ana ahvol, ana. Скорый chaqiryapmiz. Tez yordam. Voy ona. Звонит beryapti. Band degan devona. Приступ bermasin. Chidang 5 minut. Voy voy, o'lmasam. Daqiqa unut. Xapdori iching. Shifokor kelguncha. Xurujdan asraydi kasalxonaga borguncha. Ichmayman, jon bolam. Shu so'zing malham. Tilingdan aylanay. Baraka top. Kim bo'lsang ham. Ah, ona tilim, ah. Omon bo'l. Men ketsam.